Assalomu alaykum, qalaysizlar? Jonlaring omonmi, tinchmisizlar? Sog'-salomat, bardam baxt, bo'lyaptimi ishlar, yuribsizlarmi? Demak, hurmatli o'rtoqlar, men sizlarga bugun hozir Dale Carnegie'ning Do'st orttirish, odamlarda yaxshi taassurot qoldirish degan super kitob bor. Shu kitobni o'qib, tushunib, tushunganlarimni tushuntirib bermoqchiman sizlarga. Ya'ni o'rtoqlashmoqchiman. Demak, bu kitob zo'r kitob. Bu kitobdan nimalarni tushundim? Bu kitobni o'qiganimdan keyin to'g'risi birinchi o'rinda men kulishni o'rgandim. Demak, bu kitobda yozilishi bo'yicha mana kulish, bu kitobda yozilishi bo'yicha hamisha har bir insonga qaraganlaringda chiroyli gapiringlar, kulib gapiringlar, kulib eshitinglar. Qovoqlaring sovumaylar mana bunda deyapti. Eng muhimi kulish. Ikkinchisi eshitish. Juda ham ko'p odamlar eshitmaydi, bilasizmi? Faqat o'zi gapiradi. Ma'undoma deb gapiradi. Eshitmaydi. Do'st orttirish uchun o'rtoqlar, ya'ni boshqa insonga yoqish uchun eshitishimiz kerak ekan. Uni qachonki eshitsak, nima dardi bor, nimani aytmoqchi, nima yaxshi odati bor, nima yomon odati bor, hammasini eshitsak, do'stimiz ko'payar ekan. Faqat o'zini maqtab yuradigan odamdan ham uzoqlashadilar. Demak, ikkinchisi bu eshitish. Uchinchisi suhbatdosh qiziqtiradigan mavzuda gaplashish. Uchinchisi suhbatdosh qiziqtiradigan mavzuda gaplashish. Ya'ni o'zimiz xohlagan mavzuda emas, suhbatdoshga qiziq mavzuda gaplashsak, u buni oqibatimiz yaxshi bo'ladi. Bir-birimizni ko'proq tushunamiz, ko'proq yaxshi ko'rar ekanmiz. Uchinchisi endi to'rtinchisi, yana nimani tushundim? Tak, kulish, eshitish, suhbatdosh qiziqtiradigan mavzu, oppa, suhbatdoshni ismini aytish. Ismini aytish. Bilasizmi? Butun dunyo statistikasida kelib chiqqan holatda odamga bitta eng ko'p yoqadigan ism bu uning ismi ekan. Mening ismim Ilhom. Sizning ismingiz falonchi. O'sha ismingizni aytib chaqirsa, yaqin olyapsizmi? Ismingizni aytib chaqirsa, hammaga yoqar ekan. Ismmi yoki aka, yoki uka, yoki qiz bola bo'lsa, Nargiza xon. Masalan, ha videoga Nafisa olyapti. Nafisa xon deb aytsak, super bo'lar ekan. Faqat ismini qayta-qayta aytishimiz kerak. Masalan, gaplashish jarayonida 1 minut, 2 minutdan keyin "Hey, yoki ismingiz nima edi?" desa, u qo'pol bo'lar ekan. O'shaning uchun sirasi ismini so'rab olishimiz kerak ekan. Masalan, Nafisa xon bilan tanishdik. Sirasi Nafisa xon 5-6 marta aytamiz. Kallada qoladi. Ki har bir suhbatlashish jarayonida Nafisa xon shunaqa, "Ha, Nafisa xon, siz nima deb o'ylaysiz?" deb turib, ismini qayta-qayta aytsak, u bilan oramiz borgan sari yaqinlashar ekan, mehr oqibat kuchayar ekan o'rtoqlar. Albatta ismini qayta-qayta aytinglar va qo'pollik bilan Nafisa emas, Nafisa xon yoki Nafisa jon yoki xuddi shunaqa qo'shimchalar bilan aytish lozim ekan. Tushunyapsizlar? Super. Keyingisi, beshinchisi, demak suhbatda ismini aytish, tak-tak-tak-tak, yana nimani o'qidim? Yana nimani o'qiding, Nafisa? Hozir savolingizmi? Ismini aytish, tak, qiziq mavzu gaplashish, eshitish, kulish, tak-tak-tak-tak-tak-tak. Hozircha mana shu YouTube'ga qo'yib turamiz. Sizlar shuni eshitib turasizlar. Keyin qolgan 2-3 qismlarda aytamiz. Birdaniga aytsa qiziq bo'lmaydi hamma, to'g'rimi? U Carnegie kitobi 300 varaqli kitob. Sekin-sekin aytamiz sizlarga. Kelishdikmi? Jonlaring omon bo'lsin. Sog' bo'linglar. Xayr, uchiring.